o'zbekiston respublikasi oliy majlisi senati raisi odam savdosi va majburiy mehnatga qarshi kurashish milliy komissiyasi raisi boshchiligidagi o'zbekiston delegatsiyasi amerika qo'shma shtatlarida bo'ldi tashrif davomida mazkur mamlakat da, rasmiylari ishbilarmon doiralari vakillari bilan uchrashuvlar o'tkazildi o'zbekiston delegatsiyasi amerika qo'shma shtatlariga tashrifining ilk kunida qo'shma shtatlar rasmiylari jamoatchilik va ishbilarmon doiralari vakillari bilan bir qator uchrashuv hamda muzokaralar o'tkazdi xususan amerika qo'shma shtatlari davlat kotibining fuqarolar xavfsizligi demokratiya va inson huquqlari masalalari bo'yicha o'rinbosari bilan kechgan uchrashuv chog'ida tomonlar mamlakatda majburiy mehnatga barham berish odam savdosining oldini olish va unga chek qo'yish inson huquqlarini ta'minlash ayniqsa fuqarolarga munosib mehnat va yashash sharoitlarini yaratish ayollar va gender tenglik ommaviy axborot vositalari faoliyati masalalari muhokama qilindi davlat kotibi o'rinbosari mamlakatimizda majburiy mehnatga barham berish borasidagi say harakatlarni yuqori baholadi vashingtonda shuningdek odam savdosiga va majburiy mehnatga qarshi kurashish milliy komissiyasi raisi hamda bandlik va mehnat munosabatlari vaziri amerika qo'shma shtatlari mehnat vaziri o'rinbosari bilan muzokaralar o'tkazdi suhbat chog'ida amerika tomoniga o'zbekiston qonunchiligidagi so'nggi o'zgarishlar hamda majburiy mehnatning oldini olish va unga to'liq barham berishga qaratilgan huquqni qo'llash choralarini kuchaytirish to'g'risida batafsil ma'lumot berildi o'zbekiston <imitation> delegatsiyasining amerika qo'shma shtatlari moda industriyasi uyushmasi prezidenti julia huyz bilan bo'lib o'tgan uchrashuvda kotton kampain koalitsiyasi tomonidan paxta baykoti bekor qilinishi munosabat bilan amerika brendlari bilan biznes hamkorlikni <imitation> yo'lga qo'yish <sales> istiqbollari <imitation sales> <imitation sales> muhokama qilindi yakunda Amerika brendlari va mahalliy to'qimachilik mahsulotlari ishlab chiqaruvchilar o'rtasida to'g'ridan to'g'ri ishbilarmonlik aloqalarni yo'lga qo'yish bo'yicha muvofiqlashtirishni davom ettirish to'g'risida kelishuvga erishildi o'zbekiston delegatsiyasi xalqaro biznes bo'yicha amerika qo'shma shtatlari kengashi maydonida cotton Campaign koalitsiyasining paxta baykoti bekor qilingani bilan bog'liq brifing ham o'tkazdi tashrif dasturining yana bir muhim voqeligi George Washington universitetining mashhur to'qimachilik muzeyida o'zbekiston to'qimachilik sohasida birgalikda tijorat va investitsiya loyihalarini amalga oshirish oatnin namoyish etilgani bo'ldi tashrif doirasida o'zbekiston delegatsiyasi kongress kutubxonasiga o'zbekiston madaniy merosi dunyo to'plamlarida loyihasidan kitoblar to'plamini topshirdi